بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان كننا 18 كنا 18 كن روزة أرتمزدا قالد 19 تنة عرف استحاضر ببتربمز الله تبارك وتعالى كل رمزنا تل رمزنا بزوجن بركة لي خلصن أرقامزدا قاليلر بزوجن نامامزج يحشلك بلن يازلشلكنا ألدمزدا turganlarini ibodatda, toatda g'animat bo'lishligimizni Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Aynan bugungi mavzu Ramazon tunlarini bedor o'tkazishlik. Ramazon tunlarini g'animat bilishlik mavzusiga e'tiborimizni qaratamiz. Nima uchun bu mavzu oxirgi kunlarga olib qo'yildi? Sababi Ramazon oyini boshidan oxirigacha tunni faqatgina uxlamasdan o'tkazish bandaga mashaqqat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sunnatlari, siyratlari bizga aynan oxirgi 10 kunlikni ko'proq bedor o'tkazishlikni o'rgatadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan Oyisha radhiyallohu anha aynan mana shu mavzuda marhamat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oxirgi 10 kunlik keladigan bo'lsa, bel bog'larini qattiq bog'lardilar va tunlarini bedor o'tkazardilar va ahllarini ham uyg'otardilar deb Oyisha onamiz marhamat qiladilar. Demak, mana shunday fursat arafasida turibmiz. Hozirlaning, tayyorgarligingizni ko'ring. Amallar eng cho'qqisiga keladigan nuqtaga yetib keldik. Bu kunlar, bu tunlar biz uchun faqat g'animat. Tunni bedor o'tkazishligimizda, tunda Alloh subhanahu va taologa istig'for qilishligimizda bizga yaxshilik bor. Mana shu tunlarimiz bizni ertaga jannatga olib kiradi. Jannatimizga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda quyidagicha marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil asharihim yastaghfirun. Sadaqallohu azim. Alloh subhanahu va taolo taqvodor, muhsin, solih amalni qilgan bandalar haqida, ularni fe'llari haqida aytibdi. Ular tunlarda juda ham kam uxlardilar. Tunlarni bedor o'tkazardilar. Ibodatga, Alloh subhanahu va taologa to'atda o'tkazardilar. Va bil asharihim yastagfirun. Va ular saharlarda robbilariga istig'for aytardilar deb Alloh subhanahu va taolo muhsin, solih amal qiluvchi, ihson qiluvchi, yaxshi ibodatlarni qiluvchi bandalar haqida xabar berdi. Kim muhsinlar qatorida bo'lishlikni xohlamaydi? Hammamiz xohlaymiz. Bizni ismimiz ihson qiluvchi, haqiqiy yaxshilik qiluvchi, to'at qiluvchi bandalar qatorida bo'lishligini xohlaymiz. Bizga bu fursat. Ular kim edi? Ihson qiluvchi muhsin bo'lgan bandalarning fe'llari qanday edi? Ular tundan nasibalarini olishardi. Ular tunlarda Alloh subhanahu va taologa istig'forlar aytishardi. Oz fursatimiz qolyapti. Kamgina, sanoqligina tunlarimiz qolyapti xolos. Gunohimiz kechirilishligi haqida tashvishni yana ham ko'paytiraylik. Bizni tashvishimiz, g'amimiz, Alloh subhanahu va taoladan so'rashimiz gunohimizni kechirilishligi bo'lsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ramazon tunlari haqida quyidagicha marhamat qiladilar. Anin nabiy sallallohu alayhi va sallam annahu qol: Man qoma Ramazona imanan va ihtisoban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytardi: Man qoma Ramazona imanan va ihtisoban. Bu hadis hammamizga yod bo'lgan hadis. Ramazonni boshidan bir necha marotaba eshitdik. Takror keldi. Har safar takror kelsa, bizni qalbimizga xursandchilik kirgizadigan hadis. Kim Ramazonni tunini bedor o'tkizsa, imanan, iymon bilan, haqiqiy Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan banda, haqiqiy Allohga tom mukammal iymoni bo'lgan banda, mana shu iymon bilan tunni o'tkizsa,
تون نوت کزه دیگن انسان کب اوین کلگو بلن شهوت بلن غرز بلن ترلی حل نرسلر ده بگن باشق اخلامیات کلر هم بار اوین کلگولر بلن معیشت بلن عادی صحبتلر بلن سفسته گپلر بلن تونلر نوت کزیاد کن انسانلر بار اولر الله سبحانه و تعالی ایمان کلتر مگن اولر اینده بو حدیثن تحت دن چخشته مسلمان آدم قلب ده ایمان بار الله که ایمان کلترگن بنده ایمان بلن تون نوت کزیابده و احتسابن کلمه سنه علمالارمز شرح بایده دلر احتسابن دیگنه الله سبحانه و تعالی سوابنه طلب قلگن حالت ده الله تن اجرنه کتگن حالت ده بگن بر طایفه انسان تون نوت کزیابده رمضان کبده مسلمان مز که چه سخلا مسلک گره ایکن که چه سخلا مسلک نوت کزیش گره ایکن بگن قدر ایکن دب اترب قویش یابده اترشب ده حلاس باشقه هیچ نرسه یک سواب نمی کلگنه بلشمیده الله سبحانه و تعالی دن سواب نه طلب قلشمی یابده اترش قویش گره ایکن عدی اشتک عدی عمل دیک لیکن مومن بنده تونه نموچون نوت کزی یابده الله تن اجر امید قلی یابده الله سبحانه و تعالی احسان قلوچه بندلرنه صفتنه سنده متقی جنت که کرگن بندلرنه وصفنه قیگنده اولر تنده کمخلر دلر اولر سحرلرده الله سبحانه و تعالی استغفار ایتردلر دگن کلیمنه مسلمان اخده و اولر قطارده بولشلیکنه حقلده خود شو سوابنه الله سبحانه و تعالی دن امید قلب طلب قلب تنده او بیدارد کزیبده من شو بندنه غفر له ما تقدم من ذنبه اونه اتکن گناهلرن همه سی مغفرت قلنده الله اکبر بندن عاشق مکافات یک بندن عاشق مرتبه یک گناه بومگن بنده الله بلن ارتسل توسقه یک بنده گناه بومگن بنده جنتی بنده گناه بومگن بنده الله نه دسته اونگه دنیا ده خوف یک اونگه آخرت ده خطر یک او حقیقی تغریشگن و گزل نتیجنه تا پدگن بنده دار الله تبارک و تعالی هر بر کنمز آلدمزدگی تونلرمزنه غنیمت بلشلگیمزنه اوزو موفق قلسن بزنه تونلی بیدار اتکزشلگی یاردن بیروچه موعیزلرنه اسلتملرنه استاز اماملرمزدن ایساق جان داملدن اشتمز مرحمت بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آيينين روزاسını tutmaqlıqni farz qilgan Alloh taologa beadad hamd va sanolarimiz bo'lsin. Ramazon oyining tunlarini, kechalarini bedor o'tkazmoqlikni sunnat qilgan پیغمبرمز محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گیسه به حساب صلوات و درودلرمز بولسن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیزلر اولا من حاضر دگنه حمد و سناده صلوات تأتیب اتکنمز دیک. رمضان آینه کچلرنه بیدار اتکز محلیک پیغمبرمز صلی الله علیه و سلمنین سنت عمللردن بردور. او ذات نفقت رمضان آیه بلکه باشقه آیلرنی کچلرنی هم دائما بیدار اتگذر عبادتلر بلن تولدرر و بز امتلرگه هم بو بارده عبرت و نمونه بولر ایدلر چونکی تونگی قائم بولشتیک بیدار بولشتیک برچه انسانلر مومن مسلمانلر عبادتلیلرده هم کب چرکلره راحت و فراغت قلب دم آلب، حلاوت تاپب، شرین ایقوده یادکن پیتلرده ربین عالمین بلن یالغز قالب، قبلگه یزدنگن حالتده، پاکیزه حالتده، جوی نمازی استده، سجده حالتلره بلن نماز اوخگن حالتده الله تعالی بلن ملاقاتگه کرششلکنه شریعتمزده اوزگه رشه تتگن ارنه بار هر بر انسان عادتا برا بر رهبر بلن یالغز قالب گپلشکس کلده اگر کتراخ بر معتبر انسان بلن رهبر بلن بر کشه یالغز گپلش آلادگن درجهگه صحبتلش آلادگن درجهگه بارسه باشقالر اچون بو آرزو حوث بلکی کملر اچون در ارمان بولده
Endi rahbarlarının rahbari, barchalarimizni yaratgan zot Alloh subhanahu va taolo bilan qoq tunning o'rtasida yolg'iz qolib, Alloh bilan muloqotga kirishish va bandachilikni izhor qilib, o'zimizni Alloh taologa nisbatan o'ta ojiz, muhtoj banda ekanligimizni ibodatlarimizda, sajdamiz bilan ruku, qiyom, zikrlarimiz bilan izhor qilib tursak, banda uchun bundan ortiqroq narsani o'zi yo'q. İbn Sirin rahmetullah aleyh aytgan ekanlar ki, agar menga cennet bilen iki rakat namazın ortasını tanlaş ihtiyarı beriladigan bolsa, elbette men iki rakat namazı tanlagan bolur edim. Çünkü cennet menin nefsimni xohishi. Ama iki rakat namaz ise Allah'ın razıçiligi. Şunun için men özümni, nefsimni razı bolishidan ko'ra Rabbimni razı bo'lishini üstün ko'raman deb iki rakat namazını tanlagan ekanlar. Endi tasavvur qiling, agar şu iki rakat namaz qoq tunning ortasida bo'lsa, hech kim ko'rmaydigan joyda bo'lsa, riyodan, ujubdan, kibru havodan, dunyoviy g'arazlardan xoli bo'lsa, xolis Alloh uchun amalga oshirilsa, bandaning bundan ortiq egallagan maqomi, martabasi bo'lishi mumkinmi? Kunduzgi namozlarimiz jamoatlar bilan birgalikda ado etiladi. Uning o'ziga yarasha fazli bor, barakoti bor. Lekin ixtiyoriy namozlarning ichida eng ulug'i tahajjud namozi deb ham bejiz aytilmagan. Zotan tahajjud namozida aytib o'tganimizdek banda Robbisi bilan yolg'iz qoladi. Tahajjud namozi o'qiyotganligimni birov ko'rsin deya olmaydi. Birov guvohi bo'lsin deya olmaydi. Har qanday dunyoviy g'arazlardan xoli ado etiladigan ixtiyoriy namoz bu tahajjud namozi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Shuning uchun ham tunni qoim qilishi qiyamul layl deydi. Mana Ramazon oylarida taroveh namozlari ham o'sha qiyamul layl namozi o'rnida, ya'ni tunni bedor o'tkazish, tunni qoim qilish, tunni tiriltirish ma'nosidagi ado etiladigan namozlardan biridir. Hammaning sharoiti har xil. Ya'ni bir ibodatni hammaga bab-barobar farz bo'lmagandan keyin, vojib bo'lmagandan keyin nafil ibodatlarni buyurib bo'lmaydi. Shuning uchun nafil ibodatlar borasida har bir insonning o'zini ixtiyoriga tashlanadi. Demak, ixtiyori o'zida bo'lgan har bir mu'min musulmon kishi shart-sharoitidan kelib chiqib turib, tahajjud namozlarini tunni bedor o'tkazmoqligini belgilasalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Masalan, aytib o'tganingizdek, eng qulay, eng yaxshi tungi namozni o'qishlik vaqtlaridan biri hammamiz ham baribir majbur bo'lgan holda ham Ramazon oylarida saharlik qilish uchun uyg'onamiz. Ana shu saharlikka turgan paytimizda 15-20 daqiqa avvalroq, ertaroq harakat qilsak, bemalol tahorat olib 4 rakat bo'lsin, 6 rakat bo'lsin, tahajjud namozini o'qishlikka imkoniyat bo'ladi. Saharlikdan foydalanishga imkoniyat bo'ladi. Aynan duolar qabul bo'ladigan vaqtlardan biri tunning eng oxirgi qismi ekanligini ham unutmasligimiz kerak. Qolaversa bu borada kunduz kuni bir oz dam olib mizg'ib, qaylula istirohatini amalga oshirishlikka imkoniyat bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadis shariflarida saharlik qilish ila kunduz kungi ro'zaga quvvat yig'ilar. Qaylula uyqusini uxlash ila tungi bedorlikka quvvat yig'inglar deganlar. Demak, kunduz kuni imkoniyati borlar peshin namozidan to asr namozigacha bo'lgan vaqt oralig'ida qandaydir soat, daqiqalar bo'lsa ham bir ozgina mizg'ib olsalar, tunda qoim bo'lib bedor bo'lishliklariga hadis sharifga muvofiq quvvat yig'igan bo'lar edi va tunlari bardam, tetik va ishtiyoq bilan ibodatlarda inshaalloh ado etishligi ham imkoniyat yaratgan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barcha xayrli, ezgu ishlarda namuna ibrat bo'lganlari kabi tunlari qoim bo'lishda ham ibrat bo'lganlar. Masalan, Oyisha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tunning boshida xufton namozini o'qiganlaridan so'ngra yotib dam olar edilar. Bir oz yotib mizg'iganlaridan so'ngra turib, endi Robbimga ibodat qilayin deb
güzel, çıraylı halette taharat alar edilir de, cöy namazga durup namazını okur edilir. Şu derecede uzak namaz okur edilir ki, hatta bir meratebe bir rekatiga toluk Bakara suresini zam kıldılar. Şunda kılıp 4 rekat namaz okudular, 4 rekatke zam surede diyerlik, 4 paradan köpürak Kur'an-ı Kerim'ni zam sure kılıp okudular deyip Ayşe anamız radıyallahu anh'a rivayet kıladılar. Adette insanın en mahfi ibadetlerini hem onun cüfti halali güvahı buladı. Çünkü maçitge çıkıp o nefil namazlar okulmaydı, cemal cöyde okulmaydı, üyelerinin en içkerisi de okulsa hem bari bir cüfti halal bunge güvah buladı. Şunun için hem sahab-ı kiramlar köpünce hanadan, hücre-i saadetinin içinde buladigen ibadetler, emeller doğrusu da aynen Ayşe anamız raziyallahu anhadan sorab, urganib, Resulullah'a kademme kadem, sayeme saye, irgeçlikke hareket kılar ediler. Demek o zat tündü başıda dem algeller, keyin turup tahaccüd namazını oku geller de, yani Ayşe anamız etediler ki, Bamdat namazı vakti 40 günü geçe, yine bir az mızgıp alar ediler. Bamdat'ın azana etilgende, turup taharatını alıp keyin mescidke çıkar ediler, degeller. Elbette bu Ramazan değmez, Ramazan'dan başka türlerde bölgen halet, Ramazan'da ise seherlikke türgeller, seherlikke türgellerde ibadetler bile meşgul bölgenler, ve hakaza ve hakaza. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, umurları devamında daima tünnü biyadar utkezgeller. Hatta ki o zatının şu derecede köp tünleri bilen kaim tik ayağda namaz okuyanlardan kademleri içip gider idi. Sahab-ı kiramdan hayran bol bir ya Resulallah, sizinle evvelki ahirge berçe hatalarınız keçirilgen bolsa, Allah'ın Habibi bolsanız, şünçelik meşakkatler ivezige tik turgan halde ibadet kılış şart mı deseler, efele ekunu abden şekura, Allah bergen nimetlerge şükür kılgucu bende bulmayayım mı? Deyip cevap bergen ekeller. Demek, türleri kaim bolup biyadar boluştik, ne fakat Allah'tan bir nesene yelinip yalvarıp soruş, hacetlerimizi, ilticalarımızı Allah'a izhar kılış, belki Allah şu petkeçe bergen berçe nimetlerini, şükranasını eda etiş manası da hem, türleri kaim boluş gerek ekelliğini, bana şu hadis-i şeriften bilip alamız. Aslida insonning nafaqat kechalari yoki Ramazon oylari uning uchun buyuk ne'mat qilib berilgan umr, hayotning har bir lahzasi g'animat. Chunki Alloh taolo faqatgina roza oyi haqida bandasidan uning vaqti lahzalarini so'ramaydi. Balki o'zi bergan umrning har bir lahzasi, har bir daqiqa, soat, kun, hafta, oylari haqida albatta so'raydi. Çünkü Allah Teala'nın ozi ayeti kerimesinde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم لتسألن يوم إذن عن النعيم sonra elbette bendeler kıyamet günü de onlarga berilgen barcha nimetler doğrusu da soraladı deyip merhamet kılgen. Nimetlerin en büyüğü ise yaşaş nimeti, vakit, umur güzaranlık nimeti. En ağır saval hem aynen şu nimet doğrusu da buluşunu unutmasak, bunge itibar bersek, İnşallah fakat yine yutamız, hiç kaçan hasretu nedamette kalmayımız. Ama ne fakat yıl devamı da belki 12 ayının içinde bir ay güne bulmuş Ramazan-ı Şerif'ni hem gafalette, biparvalik, laqaydlik bilen ütkezip yubarayatken insanlarga nime deyişimiz mümkün. Elbette ularga Allah insaf versin. Bana şu kullarını ganimet bileşik tuyğusunu kalbege salsın. Ular hem büyüklerimiz, Vali, Siddiq, zatlar kabi her bir lahzani ganimet bilip, bu dünyadaki her bir lahzasidan ahiretteki cennetini kasb etip almaklık için istifade kılmaklığını Allah muvaffak kılsın deyip sorab kalamız halas. Ramazan ayını Allah Teala takva ayı deyip ayeti kerimesine merhamet kılgen. Demek Ramazan'ı tutuştan asasi közlenge maksatlardan beri takva faziletini özümüzde mücessem kılış. Çünkü Allah Teala'nın ozi inne akramakum indallahi atqakum dedi. Elbette sizlerini Allah Teala'nın huzurundaki en hürmetlileriniz, en takvadarlarınız dedi. Tavsiye kılgen bolardım ki barçamız Allah Teala'nın huzurunda en hürmetli bendeler katarıdan joy alaylık. Bunun için ise Ramazan ayını ganimet bilip takva hasın kılışımız için Allah yaratıp bergen berçe imkaniyetlerden unumlu faydalengen halde
Alloh taolaning huzuriga yorug' yuz bilan borib, demak hammalarimizni aynan ana shu jannatning Rayyon degan eshigi orqali kirmoqligini Allohdan iltijolar qilib so'ragan bo'lar edim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taborak va taolo vaizlarimizdan, xatiblarimizdan o'zi rozi bo'lsin. Va ularni suhbatlari, ularni mavizalari biz uchun, qalbimiz uchun ozuqa bo'lishligini Alloh taborak va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Inshaalloh, Ramazon oyini oxirgi 10 kunligidagi taatlar haqida, Qadr kechasi haqida yana alohida suhbatlarni qilamiz. Zero ulamolarimizning ko'plari 26-sidan 27-chiga o'tar kechasida ekanligini bayon qilishdi. Mana bu mavzuda inshaalloh yana oldimizdagi suhbatlarimizda mavzumizni davom ettiramiz. Alloh taboraka va taolo biz uchun tarixni berdi. Tarixni biz uchun xabarlari keldi. Bu xabarlar eshituvchisiga o'zi uchun yaxshi, to'g'ri xulosa chiqarishlikka ko'mak beradi. Tarixiy voqealardan ba'zilarini eslatishlikda davom ettiramiz. Jumladan, aynan Ramazon oyini 18-chi sanasi, Hijriy 21-chi yilda ulug' sahobalardan Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu vafot topdilar. Xolid ibn Valid haqlarida eshitmagan musulmon yo'q. Hamma musulmon biladi. Xolid radhiyallohu anhu shijoatli, g'ayratli, matonatlik sahobalardan edilar. U kishining hayotlaridan bitta dona narsani, namunani aytishlikni xohladik. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu Alloh subhanahu va taoloning qilichi, Sayfulloh deb nom oldilar. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu g'azotda biron bir jangda vafot qilmadilar. Nima uchun? Chunki Allohni qilichi mag'lub bo'lishi mumkin emas edi. Allohni bandalari, Allohga taalluqli bo'lgan insonlar hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Biz Allohni bandasimiz. Alloh subhanahu va taologa ergashuvchi, Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i asosida yashovchi, o'zimizni Abdulloh, Allohning quli deb e'tirof qiluvchi insonlarmiz. Biz hech qachon xorlikni, yomonlikni topmaymiz. Agar mana shu narsaga loyiq hayot kechiradigan bo'lsak, tarixiy boshqa ma'lumotlarga nazar solamiz. Ramazonning 18-chi kunida, milodiy 642-yil 20 avgustda, hijriy 21-chi yil, Sayfulloh laqabini olgan va umrini islom ravnaqiga bag'ishlangan Xolid ibn Valid roziyallohu anhu vafot etdi. U kishi harbiy mahoratda o'z davrining tengsiz kishisi bo'lib, islomga kirgunicha ham undan keyin ham biron jangda yengilmagan. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu Hudaybiya sulhidan so'ng hijriy 8-chi milodiy 630-yil safar oyida islomga kirgan. Xuddi shu yili Jumodil avval milodiy 630-yil avgust sentyabrda bo'lgan Muta g'azotida aynan Xolid ibn Validning qo'mondonlikni o'z qo'liga olishi sababli musulmonlar o'zlaridan bir necha barobar ortiq Rum, ya'ni Vizantiya qo'shinidan yengilmay, jang maydonidan taktik g'alaba bilan ortga qaytishdi. Aynan shu voqeani Jibril alayhissalom yetkazgan vahiy asosida Madinada sahobalarga aytib berayotib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xolid ibn Validni Sayfulloh deb ataganlar. Anas ibn Malik roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zayd ibn Jafar va Abdulloh ibn Ravohalarning o'limi xabari yetib kelmay turib, bu haqida xabar berdilar. Muta g'azotidagi ishlarni tasvirlab, bayroqni Zayd ibn Xorisa oldi va shahid qilindi. Keyin Jafar ibn Abu Tolib oldi va shahid qilindi. Undan keyin Abdulloh ibn Ravoha oldi va shahid qilindi deb turib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'zlari yoshlandi. Keyin uni Allohning qilichlaridan bir qilich, Xolid ibn Valid qo'liga oldi. Alloh ularga musulmonlarga fath g'alaba berdi. Bundan keyin Xolid ibn Valid roziyallohu anhu Makka fathida, Ridda janglarida Shom, Iroq va Forsni fath qilishda ishtirok etdi. U kishi Himis shahrida 50 yoshida vafot etdi. Alloh taboraka va taolo tarix mavzularidan, tarix zarvaraqlaridan hayotimiz uchun o'zi go'zal andazalarni bizga ato aylasin. Inshaalloh, aytib o'tilgan va'zlar, irshodlar, Qur'on oyatlaridan, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan ustozlarimizni o'g'itlari bizga ko'makchi bo'lishligini o'zi muvaffaq qilsin. Har bir tundagi ibodatdagi duolaringizdan umidvormiz. Bizni ham duolaringizda, taatlaringizda esingizdan chiqasmang. Alloh musulmon mundarijasini, bizni qalbimizni bir burchagida joy olishligini o'zi muvaffaq qilsin.
Vassalamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu.